Ustabola, hormanglar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Salom alaykum, zo'rmisiz? Qani, yaxshimisiz, ustabola? Zo'r, yaxshi. Mana ishdan boshlab oldik. Ha, yangi ishmadingmi? Ha, bugun boshladik. Mana yuqorilar. Nechi puldan nechi pulgacha bo'lyapti, ustabo, shoxlaringiz? 40 dan 45 gacha. Xuddi mana shu bir слой, a? Bir слой 40 dan 45 gacha. Ha. 45 Yaxshi. qanday bo'ladi, 40 qanday bo'ladi, usta bu? Bunaqa joylar bo'ladi-ku, mana bu hozir 40 dan bo'lyapti bu. Blokli joy. Mana paxsali joylar bo'lsa, mix uramiz, sim to'qiymiz, shuni hisobiga narx ko'tariladi. Ham devor qiyshiq joylar bo'lib qoladi. Ko'p yeydigan joylar bo'ladi, раствор. Shunga qarab. Ha, yaxshi. Mayda setkada ursangiz nechi pul? Maydasi borki, tirab etilgan. Mayda setkada ursak 50 gacha. 50 gacha. Yashang, usta bu. Ha, Pazdarg'om territoriyasida любой joyda звонок qilaveringiz, ha, ishlayveramiz. Buyog'am, buyoqma deyman, katta ustabo. Ha, katta. Katta ustabo, hormang, assalomu alaykum. Yaxshi bu. Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Ishlar bo'lyaptimi? Bo'lyapti, xudoga shukur. Mana ijodni boshlayapti. Ha, Yaxshida. чётко chiqyapti shoxlar. Bir слой da shunday chiqyapti, a? Mana bu ochiq sochiqlarga layk Ha. Mana bunga deb savdo saymi? Qaydagi ochiq sochiq Bo'ldi.